Chempion Smart Drive, Sealion 06. Bular ikkalasi ham rusifikatsiyaga kelishgan. Rusifikatsiyadan tashqari tabloga navigator ham yozishga kelishgan. Komfort uchun bu, конечно, Alisa bilan gaplashib keturasizlar, yo'linglarni ko'rsatib keturadi. Rusifikatsiya полный bo'lgan. Настройка kirganinglarda ham полный hammasi rusifikatsiya bo'lgan. Полностью mashinani настройка larini qilib berdim. Kerakli hamma приложения larni yozib berdim. И tabloda navigator xohlasangiz bu yoqda ishlatasizlar, top knopka tegib, xohlasanglar bu yoqqa o'tkazib Alisa bilan gaplashib ketaverasizlar. Xohlasanglar, kerak emas bo'lsa, oddiy qilib o'chirib qo'ysanglar ham bo'ladi. Qaytib yana yoqib olsanglar ham bo'ladi. Bu Chempion полностью bo'ldi rusifikatsiyasi bu. И также mana ikkinchi Sealion 06. Bunga hozir master akkaunt qilib beraman. Также bu yerga kerakli приложения lar, bunga ham xuddi shunaqa yozib berildi. Karta, navigator yozib qo'yildi, полностью rusifikatsiya qilib qo'ydi. Mana hamma yog'ini также bunga xuddi shunaqa стрелка chiqarib berildi. И mana hamma шторка lari ham полный rus tilida bo'lgan. Kerakli приложение, garantiyalar bilan, butun umrga garantiyasi bilan telefon qo'rasizlar kerak bo'lsa.